Rayhon senga uylanaman, go'shangamiz bog' bo'ladi. Yaprog'inga yuzim bossam, mayus ko'nglim tog' bo'ladi. Mana shu mavzuda aytganman, anjonchani yig'lab yozganman. Anjanliklar chaqaloqni ham sizlashadi anjanchasiga. Nondek shirin yumshoqlik bilan so'zlashadi anjanchasiga. Yodimda to-tonggacha tezak yoqqanlarimiz, ko'sak chaqqanlarimiz. 40 yoshimda farzandli bo'lganman. Yana 10 ta Oskar olay desangiz, Asaka zavodini film qilinglar. Shapkasiz Ravondan minay desangiz, qaysi uyizga boraylik? Ko'p qavatli qaysi domga boraylik? Hovli uyizgami, dala hovlingizgami? Deydigan paytinglar albatta keladi. Bahrom Nazarovga koreyscha bo'lsa, Alisher Fayzgachi ozarbayjoncha. Piyoda yurishdan qutulib zora shoir ham neksalik bo'lib qolardi. Samarqandning navolari boshqacha, bog'i chinor havolari boshqacha. Inja biyo desam kulib nozlanib, qizlarining hayolari boshqacha, Samarqandning navolari boshqacha. Farzandlarimning tili esini tanigandan beri, ey xudojon, iltimos bizga ayam bilan dadamga bizaga chiroyli uy bering, pulimizni o'zimizga ishlataylik deb tili chiqdi. Rohatlanib o'zgalarga asqatishdan charchamadim, tekinga sher tarqatishdan. Qiziq. Hofiz do'stlarim zar oltini bor. Eng kamida 2 yo 3 xotini bor. Bedor turlar dardim bilan o'rtoq bo'lsam, nima qipti? 40 yoshda ham bo'ydoq bo'lsam, men ham paxta terib o'sha sovg'alar olgim kelyapti. Meni ham hammaga beryapti. Shoirlari bevafo biroz topaman deb poytaxtda e'zoz yashasa ham Toshkentchasiga she'r yozadi anjanchasiga. Assalomu alaykum Sharofiddin aka. Va alaykum assalom. Salomatmisiz? Rahmat. Ijodlar bilan charchamasdan yurishsiz. Rahmat. Va nihoyat mana bir oy degandami, balki undan sal kamroq vaqt muddatda ko'rish nasib etdi. Mana suhbatlashish nasib etdi. Sizam shu oxirgacha qo'ymagan, nima ko'rishmaganimizcha men xijolatam bo'ldim. Endi siz meni to'g'ri tushundingiz. Rahmat. Shunchalik ko'rishib, birga suhbat qilamiz deb sabr bilan kuttizam. Endi bo'ldi, endi esdan chiqib ketgan bo'lsa kerak, yoki uncha qiziq bo'lmasa kerak. Chunki meni safarda shu Anjonda ko'p bo'ldim. Siz bilan mana deyarli bir oydan beri mana nasib ekan, bugun ekan, nasib qilgani fursati bugun ekan. Albatta, Xudoga shukr. Endi biz o'sha sabrlimiz va avvalo Xudoyu shu ko'nglimizga nimadir kelsa, shu ishni oxirigacha olib borishga harakat qilamiz. To'g'risi sizni bilgan va bilmagan muxlislar talaygina. Lekin sizni ijodingizdagi ijodingizdan qo'shiq bo'lgan, kerimsa mega hit darajasiga chiqqan she'rlarni hozir bir o'zingiz aytib berganingizdan keyin yo'g'i shoirmidi deb qolishadi, buni aniq. Chunki men o'zim ham bir vaqtlar o'sha Ozodbek Nazarbekovga juda muxlis bo'lganman. O'sha vaqtda eng birinchi Sharofiddin degan ismni nima qilib, men shoir o'zgan ekanda degan bir fikrlar bo'lgan o'zimda. Har bitta shu kitobingizni varaqlaganimda, voy, buni ham yozgan ekanlar, voy, men buni ham yozgan ekanlar degan fikrlar bo'lgan. Keling, shu muxlislarga sizni yaqindan yanada tanishtirish uchun, o'zingiz sizni muxlislar taniydi, faqat she'rlaringizni taniydi. She'rlaringiz o'zingizdan oldinroq nima bo'lgan, mashhurlikka intilgan, aniqroq mashhur bo'lgan, mega hit darajasiga chiqqan o'sha she'rlardan boshlasak, men o'zim Ozodbek Nazarbekov ijodidagi eng yaxshi ko'rgan qo'shig'im Rayhon senga uylanaman. Misralar bilan boshlanadigan qo'shiq muallifisiz. Shuni aytib bersangiz muxlislarga eng birinchi. Keyin yana suhbatimiz o'zaro shu ijodiy davom etaveradi, xudo xolasa. Rayhon senga uylanaman. Go'shangamiz bog' bo'ladi. Yaprog'inga yuzim bossam, mayus ko'nglim tog' bo'ladi. Vafo yo'qdir go'zallarda. Ta'riflari g'azallarda, didorlashsak saharlarda, kimning bag'ri dog' bo'ladi. Rash qilsa-da atirgullar, alyor aytib sho'x bulbullar, hamroh bo'lib bizga xurlar, dillarimiz cho'q bo'ladi. Shabnam o'pgan yanoqlaring, durlar to'kar dudoqlaring, yashil zangor yaproqlaring qaddima belbog' bo'ladi.
Qachon fursat yor-yorlarga, burkanamiz iforlarga, ko'klam fasli bahorlarga. Ko'zlarim mushtoq bo'ladi. Rayhon senga uylanaman, go'shangamiz bog' bo'ladi. Yaprog'inga ko'zim sursam, mayus ko'nglim tog' bo'ladi. Sehr bor xush bo'ylaringda, shivirlagan kuylaringda, ko'hna diyor uylaringda, mangu diyor uylaringda umrimiz uzoq bo'ladi. Ya'ni jannat guli, ya'ni o'sha jannatda o'sha Qur'oni Karimda ham aytilgan o'sha xurmozorlar, xushbo'y iforli rayhonlar bilan burkangan deb ana o'sha Qur'oni Karimda ko'p oyatlarda, suralarda aytilgan. Ya'ni bu yerdagi rayhon ayollar yoki qizlar haqida emas, tepadagi jannat degi rayhon guli haqida gap ketgan. Endi shu agarda mana shu to'rtligi ham kirganda ko'pchilik bilardi. Tushunganlar tushunadi. Sehr bor xush bo'ylaringda, shivirlagan kuylaringda, mangu diyor uylaringda umrimiz uzoq bo'ladi. Ya'ni jannatda boqiy hayot u. Aynan ana shu Rayhon senga uylanaman qo'shig'ini 2008-yil konsertgacha bo'lgan tayyorlangan haligi bizi o'sha san'atkorlarni qo'shchilarni tilida aytganda promotion, ya'ni o'sha konsertgacha bir ikkita ashulalar yoki syomka qilinadi televideniya orqali, radio orqali yoki mana internet orqali hamma telefonlarga yuklagan konsertga chaqiruvlar, ya'ni yangi ashulalar, yangi tarona deb hamma joyda 2008-yil konsertda aytilgan qo'shiq. Shu avvalo bu ko'pchilik o'ylaydi, o'sha Rayhon yoki qo'shiqchi Rayhon G'aniyeva yoki aktrisa Rayhon Ulasenova. Yo'q, bu yerda umuman haligi nima deydi? Qiz bola haqida emas. Bu tepadagi Rayhon haqida. Ya'ni o'sha Rayhon senga uylanaman, go'shangamiz bog' bo'ladi. Yaprog'inga yuzim bossam mayus ko'nglim tog' bo'ladi. Ana shu naqorati ham shunaqa. U avvalo mavzularni tug'ilishini o'zi katta baxt. Ana shu mavzuni men uchrashuvlarda yurganimda, ijodiy uchrashuvlarda, ayniqsa ana shu 2007-yil o'sha ko'proq shu bizning ijodimiz odamlarga manzur bo'lib, Anjoncha haqida Anjoncha deb nomlangan kitob chiqardim. Shunda vodiyda yurganimizda Ozodbek Nazarbekovga hamma joyda, to'yda ham, konsertlarda ham she'r taqdim qilishadi. Menga ham masalan ko'rib bering dedi yoki o'zining ijodini beradi. Ana shu yerda bir muazzam Orifjon qizi degan bir qizni shu ijodi ko'p emas, 5-6 marvaritdek terib qo'ygan shu she'rlari. Ana shu joyda bitta anaqasi bor ekan, o'sha Lola senga uylanaman. Shunaqaligi qirlarga chiqib shu o'sha endi Ozodbek menga aytib qoldi. Sharof aka mana shu yerni ko'ring dedi. Endi juda ham ko'p, hammasini ko'rishga vaqt ham bo'lmaydi. Menga ana shunaqa bo'ldi-da. Endi haligi kam yashaydigan Lola Qizg'aldoq haqida mana ustoz Ruhamasi ko'p yozgan. Keyin ana menda ham xuddi shu qarang-da haligi Rayhon haqida bir she'r bor edi. Keyin ana shu anaqa bo'ldi. Men xolislikni yaxshi ko'raman. Kitobimda ham yozganman. Muazzam Orifjon qizi o'shaligi g'oyasi deb yozganman. Masalan, uni hali biz ko'rishmaganman. Aytmoqchimanki, kimdir, nimadir, qaysidir voqea sababchi bo'ladi. Shu o'shanga haqiqatan ham ko'proq ana biz bilmagan muxlisa qizni she'rlaridagi bir satri o'sha meni Rayhon haqidagi she'rimga boshqacha uslub bilan yondashimga sababchi bo'lgan. Shuni men aytib, avvalo o'zim Rayhonni yaxshi ko'raman. Bolaligimdan shu uyimizda ham onam rahmatli doimiy Rayhon hidi kelib turardi. Rayhon onalarimiz shunaqa qishda ham tuvayda Rayhon o'sardi. Endi bu she'rni yozilgandan keyin Bahrom Nazarov ham ashula qildi. Yana boshqa shogirdlar ham endi baribir haligi she'rlaringizdan bering dedi yoki o'sha bitta ijodxonamiz Ozodbek Nazarbekov bilan atrofida bilasiz shogirdlar ko'p. Yana boshqa bir shogirdlar ham qiziqishdi. Qiziqishdida keyin Ozodbek
Vahram Nazarov aslida musiqaga solganda o'zi haligin tanilmagan paytida yo'q dedi buni bunaqa usulda emas bu boshqacha qilinadi sen shoshmay turaver sen nimadan boshlashni men aytaman senga og'irlik qiladi degan ma'noda keyin o'sha Nodirbek Umarov bilan Ozodbek Nazarbekov va o'sha konsertga tayyorlanish jarayonida bir nechta boshqa muxlislarni men sintez qilardim she'rlar ko'p she'rlar bir hali nima deydi bir dunyo she'r bo'lib ketardi. Shulardan meni vazifam shu she'rlarni ichidan yaxshilari bo'ladi. Sharomlar aka e'tiborsiz qoldirmaylik, zo'rlari chiqib qoladi dedi. Kamdan kam bo'ladi, lekin chiqib qoladi. Xalq orasi zo'r ikisidirlar. Aytmoqchimanki, xullas bu qo'shiqni tug'ilishi avvalo shu she'rni yozgandan keyin 2007 yil konsertimiz tugagandan keyin 10 dekabrda meni menga 40 yoshimda farzandli bo'lganman. Ismini Rayhonni yaxshi ko'rib, mana shu ko'p qavatli shu uyimizni tagida ham yozda kelsangiz har doim rayhonlar bo'ladi. Men yaxshi ko'raman. Bolaligimdan yaxshi ko'raman. Shu ismini xudo bir qiz farzand bersa Rayhon qo'yaman degan niyatim bor edi. Va qiz tug'ildi. Ashullarni o'sha tug'ruq xonadan chiqishguncha bir 2 3 kun vaqt o'tadi-yu, menga Ozodbek Nazarbekov ana shu qo'shiqni she'rim bor edi, bir yil oldin yozilgan. Uni ashullar qilib Nodirbek Umarov bilan bastalab o'sha nima qoralama varianti nusxasini, qoralama nusxasini keyin menga qizimni roddomdan tug'ruq xonadan olib chiqqan kunim Sharobin aka bir men safarga ketyapman. Bir ashula anaqa bor edi shuni she'rlarini bir ko'ring dedida keyin menga o'sha shogirdlardan disk chiqarib yubordi. Qarasam o'sha Rayhon senga uylanaman ya'ni musiqaga solingan bastalangan menda faqat quruq she'r bor she'r meniki rosa qo'rqdim bo'lganman ya'ni meni qizimni sharofati bilan shu ashullar tug'ildi. Keyin yana bir menimcha butun shu muxlislar biladigan barcha tinglagan, barcha shu qo'shiqqa o'ynagan she'r muallifisiz, ya'niki Andijoncha. O'sha she'r ham agar imkon bo'lsa hozir o'qib bersangiz. Andijoncha haqidagi she'r umuman shoirlik bir shirin qismat. Shoirlik qismat deydi. Bu juda bir baxtli taqdir. Xudoyimni eng siylagan insonga o'sha shoirlik qismatini ato qiladi. Men beadad shukr aytaman. Ya'ni bolaligimdan men o'zimni tug'ilgan uyimga, uyimdan meni peshonamga yozilgani 14 yoshimdan, go'dakligimdan shu musofir men endi xorijda emasman xudoga shukur shu poytaxtda shu o'qishlarga ya'ni sog'inch meni shoir qilgan umumiy hisoblaydigan bo'lsangiz mana 38 yil bo'pti men tug'ilgan uyimdan doim o'sha musofirlikda poytaxtda o'qishlar anaqa harbiy xizmatlarda yurgan hammasi bo'lib 38 yil bo'pti. Ijodiy muhitda bo'lsa, shu 90-yilda men teleradio kompaniyada jurnalistika faoliyatimni boshlagan bo'lsam, hammasi sog'inchdan tug'ilgan. Ya'ni 2005-yilda shu ota-onam o'tib ketgandan keyin rahmatli endi juda katta qoya bo'lgan menga hali nima deydi? Meni she'riyatga qiziqishimga sababchi bo'lgan rahmatli ustoz Muhammad Yusufni vafotidan keyin men ancha paytlar uyga borishgan faqat ijod o'sha paytda bolaligim qo'msab ota-onamni sog'inib o'shanda ijara uyda hayotda haligi nima deydi shirin tashvishlari men hech qachon haligi nima deydi dard alam uqubat deb hech qachon bir anaqa qilmaganman har bittasi xudoning ne'mati ana shu Andijonni sog'inib bir yilga yaqin ish bilan bo'lib endi doimiy ke deb issiq bag'riga oladigan ota-onadan keyin jigarlarim yaxshi ko'raman akalarim opalarim o'zimni jigarlarim
hammasi sog'inadi, meni sog'inadi, men sog'inaman. Lekin ota-onani o'rni boshqa. Ota-onam o'tib ketgandan keyin juda ham ko'p talpin olmaysiz ekanda. Chunki endi doimiy kechasi borsa ham o'sha chiroq yoqib kutadi onangiz. Ona o'tgandan keyin borib qanaqadir tadbirdan qishlog'imga borib, uyimga borib kesam dorada bekilgan ichidan chiroq o'chilgan. Unaqa o'sha holatdan keyin haligi nima deydi? Doimiy bedor tonggacha o'sha qayoqqa ketib, kelgunicha uxlamaydigan ona kutadi. Boshqalar endi o'sha paytlar 2005-yilda shu Andijonni sog'inib, xayolan bolalarimga sayohat qilganman. Ko'p mana shu mavzuda aytganman, Andijonchani yig'lab yozganman. Chunki o'sha aytapman, qumsash, bolali, o'shaligi ota-otadan ayrilik shularni ta'sirida yozilgan. Andijonliklar chaqaloqni ham sizlashadi Andijonchasiga. Nonday shirin yumshoqlik bilan so'zlashadi Andijonchasiga. Ota meros anjirli bog'lar, oqlangan uy tandir o'choqlar, shahrixoniy taqib pichoqlar yurishadi Andijonchasiga. Bog'larida askiya bazim, zo'ri edi Abdulhay Maqsim. So'z mag'zini qilishib hazm kulishadi Andijonchasiga. Har guzarda bitta choyxona, otamlashgan nuqta choyxona, asakada cho'ntak choyxona choylashadi Andijonchasiga. Yo'llar tutash yo'lbars iziga, javob berar aytgan so'ziga, san'atkordan jindek qarz olib qistiradi yana o'ziga. Bilmaganlar dardoqqa kelsin, oyim shirmon buloqqa kelsin, devziradan qulun ko'rgilsin, oshlashadi Andijonchasiga. Andijonliklar fe'li shunaqa, mehmon navoz eli shunaqa, afrikalik parijlikni ham oshna degan tili shunaqa. Musofirlik Boburdan meros, shoirlari bevafo biroz, topaman deb poytaxtda e'zoz, yashasa ham Toshkentchasiga she'r yozadi Andijonchasiga. Rahmat kattakon, rahmat. Bu tugamaydigan mavzu. Bu mana Andijoncha bir. Mana endi keyingi yili o'sha Andijoncha 2 ni ham aytildi. Boringki bu 1 2 3 mana 4 ham bor. Bu umumiy boring 54 ta 4likdan 9 tasi aytilgan xolos. Endi bu har borganimda qaysidir yana bir mavzu detallar qo'shiladi. Ya'ni bu meni umrimi oxirigacha Andijonliklarni tabiati, fe'li, urf-odat haqida yozib tugatib bo'lmaydigan mavzu. To'g'ri, to'g'ri. Endi buni ashullab bo'lishi Feruzbek mana anaqa ham ko'p aytadi, Ozodbek biz 2005-yilda ijodiy anaroq undan ham oldin boshlaganmiz. Ya'ni doimiy bitta ijodxonada mana shu pastda biz ofisimiz bo'lardi. Bizi doimiy muttasil ijodimiz boshlangan 2005-yilda bo'lsa, u ashullab bo'lishidan oldin ham bitta joyda aytsangiz, eshitganda o'sha vodiyli, Andijon, Farg'onali bir anaqalar do'stlarimiz ko'proq shu o'zimizni shu san'atga daxldor, qo'shchilikka mana bu bastakor o'rtoqlarimiz, ukalarimiz bilan bir choyxonada aytdim. Shundan keyin haligi joyda bir-biriga aytib, u Ashrobni ham Andijon haqida zo'r she'ri bor ekan deb boringki Andijonga ham chaqirishadigan bo'ldi. Men tanimaydi. Aytmoqchimanki, ashillab bo'lishidan oldin ham ommalashib ketgan. Keyin uni Ozodbek ham qarab-qarab qo'yardi-da, konsertlarga tayyorgarlik ko'rish 2005-yil, 2006-yil konsert qildi-da, keyin o'sha 2006-yilda hali qalbim jo'shqinligi jo'shqin nayda bor. O'sha Andijoncha usulda, ya'ni o'sha bizning tilimizda anaqa deymiz-ku, polka. Andijon polka. Disko deymiz-da, yana anaqa tez usulda. O'sha ashulla bo'ldi-da, keyin 2007-yil
aynan şu uslubdagi, ya'ni disko deymiz, endi o'zimiz tilimizda tez usulda ashula 3-4 ta variantlar bo'ldi-da, bastakor Musaxon Nurmatovdan o'shalar ashulalar ola u tayyorladi. Yana boshqa bastakorlar tayyorladi. Keyin o'sha o'tgan yilgini aytaveraylik dedi ya, yangi bo'lsin. Ozod Nodirbek endi o'sha yerdan xabar bor edi. Ozodbek, sen ana qilgan chiroqni aka bering dedi sherni dedi. Keyin o'shani qildida 2 minut ichida tikka turgan holda sher tayyor turardi. Shu anaqadan kompyuterdan chiqarib berdim-da, buni chiqarib berdim. Keyin qarab Nodirbek Umarov sababchi bo'lgan. Ya'ni ay o'zimizni bog'im bordi, shularga solamiz. Anjonliklar chaqaloqni ham sizlashadi. Anja shunaqa anjon polkani anaqasiga shu o'zimizni musiqasi ham tayyor. Deganda keyin tikka turgan joyidagilar keyin o'sha sekin-sekin o'sha dar usul bergan Nodirbek, Ozodbek qo'lida sher, endi ko'p to'r varaqli sher edi, rosa ko'p edi. Keyin o'shanda 2 minut ichida tikka turgan holatda ko'p ashulalar konsert oldida kechqurun bilan ijod qildik. Bobo Rahim Mashrabni eshigingda ashulasi, Bobo Murodni qalamiga mansub bo'lgan haligi kuyida g'amgin navo chora yo'qdir naydanam bevafo bevafo. Endi boring o'sha 5-6 ta ashula qilganmiz ertalabgacha. Ertalab shu bomdoddan keyin quyosh ham chiqib ketdi. Konsertga tayyorgarlik konsert oldi shunaqa, ya'ni kechasi bir kechayu kunduz rosa yonib ishlayotgan paytlarimiz. Shunda sumkasini ko'tarib chiqib ketayotgan joyida diskoni Nodirbek o'sha o'tgan yilgini aytaveramiz, nayda bordi dedi. Dodeni to'xtab tur dedi-da, keyin o'shani to'xtagin, o'shani zo'r ashula bo'ladi Ozodbek dedi-da, keyin o'shunaqa qilib aytaman, tikka turgan holatda 2 minut ichida usul choptirdi Nodirbek o'sha ijodxonamiz shu pastda ofisimizda. Bo'ldi aka, ashula tayyor dedi-da. Endi lekin bu darajada ommalashishini kutmagandik. Bu o'sha ashulalar qatorida ashula bo'ldi deb o'ylaganmiz, lekin endi uni haqiqatan juda zo'r jonli konsertda aytildi. Konsert ta o'sha nima deydi, o'sha paytda 12 kun konsert bo'lsa, yana orqadan 4 kun qo'shildi. Kunduzgi seanslar qo'shildi. Shuna bo'lib endi ana shu 2007-yil konsertda bunaqa ommalashadi deb biz ham unchalik kutmagandik. Jonli Nodirbek Umarov juda katta mehnati bor. Ijroda ham Ozodbek bir yuragidan aytdi. Endi o'zi ham Anjonda tug'ilgan. Boringki, o'sha kunlarini o'zida Oriyat dono radiosida qanday bo'lsa shunday haligi nima deydi, ovozini yozib radioda tarqalgan, butun respublikaga ommalashib ketgan konsertda o'sha 2-3 kuni deylar, o'sha bu yilgi portlash darajasidagi ashula bo'lganligini xalq eshitib, xalq e'tirof qilib bo'ldi. Endi boringki, albatta bu nima deydi, o'zimi tug'ilgan joyimi shundan boshlandi. Meni o'sha yana bir ba'zan yozishga ulgurmagan satrlarimiz bo'ladi-da. Vatanni chin yuragidan yaxshi ko'rsang, o'sha vatan ostonadan boshlanadi. O'sha o'zingni ota tug'ilgan joying qolaversa, mana shu vatan sevmoq iymondandir dedi. Mana shu meni vizitni nima deydi, kartochka deydimi, tashrif qog'ozi, tashrif qog'oziga aylanib buni bundan keyin yana juda baxtli shoirman. Boring o'sha Samarqand 2750 yili aynan o'sha yili avgustda butun UNESCO butun dunyodan o'sha anaqalar kelishdi. Samarqand 2750 yili juda katta tantana bilan Samarqand haqidagi qo'shiq ham o'sha Anjonchadan kelib chiqib shunaqa buyurtma bo'lgan. O'sha davlatimiz rahbarlari tomonidan shunchalik ishonch, Samarqand haqida ham shunaqa ashula
qilishimizligini bizga topshirib bergan. Shundan keyin boshqa viloyatlar boshlandi. Samarqandning Registoni Tabarruk, Anjoncha tantilik, soddalik qursin. Anjonchani yozib baloga qoldim. Samarqandcha uning davomi bo'ldi. Parijo Rimdan ham maktublar oldim. Muxlislar quchog'i rayhonga to'ldi. Anjonchaga olqish qay joyga borsak, buyurtma yog'ildi har yurt haqida. O'zbekning shahar va qishloqlari ko'p, yozaversak yetmas million daqiqa. Yurt kezib, o'rganib, amallayapman. Xorazm Toshkanu surxonchasini Buxorolik jo'ram sizlay boshlabdi. Bacham deb tillari bironchasini tuya va'da berib qalam haqimga turkmanlar yozdiydi turkmanchasiga o'xshaydi burnimiz ixchamligi deb armanlar kutyapti armanchasiga xorijning qaysi bir ko'chalarida hamma lol mister bin o'yinlariga anjancha raqsni kim o'rgatdi ekan shimoliy muz ekan pingvinlariga bu qo'shiq ta'rifi ovoza bo'lib bor olamga mashhur bo'lib ketibdi. Eron va Hindiston koreyaliklar qiziqishga devzira sholi ekibdi. 20-30 yil o'tdi. Uchrashdik, uchrashyapmiz. Sog' bo'lsin kursdosh, do'st, quroldoshlarim. Allohga ming shukr. Bir sherim sabab Makkada topildi qarindoshlarim. Titanik zo'r degan ey Gollivudchilar, yana 10 ta Oscar olay desangiz, Asaka zavodini film qilinglar. Shapkasiz Ravondan minay desangiz, bizning savdogarlar, anjallik savdogarlar taygada hatto dersuvga osh damlab choy quygan ekan. Zokirjon Mashrabov Kusso akani oyog'in ostiga qo'y so'ygan ekan. Sovuq Sibirda urf bo'la boshlabdi. O'zbekning sandalu tandir o'chog'i turibdi dunyoning muzeylarida ko'zlarni yashnatib sharxon pichog'i. Arashlar, stinglar, chelentanovlar kelib giryamizga, polkamizga quloq solsinlar. Britni, Madonna allopalar munojat opadan tahsil olsinlar. Bizning ustozimiz iymon va ixlos. Asliku maqtanish emas bizga xos. Ammo she'riyatda ustoz Muhammad Yusuf Pushkin Lermontovni ortda qoldirgani rost. Xonim Yelizavetaga o'zbek tilini o'rgatib Ukrain Moldovallarga o'zbek qiziqchisi ko'rsatib qo'ydi o'zini kimligin Petrosyanlarga. Bu yurtda iqtidor iste'dodlar ko'p. Ko'klarga ko'tarib shan shonimizni san'at va sportda chempion bo'lib dunyoga tanitar anjonimizni. Birin ketin kuylanmoqda qo'shiqlar. Qoraqalpoq, turkman, bari ayrocha, Sirdaryo, Jizzax ham ketmadi qolib, yozildi Surxon va Qashqadaryocha. Bu yoqda shogirdlar so'rashar takror, biri Gulistoncha, biri Qo'qoncha. Bahrom Nazarovga koreyscha bo'lsa, Alisher Fayzgachi Ozarbayjoncha. Sizga omad yor bo'lsin, Ozodbek do'stim. Bor bo'lsin muxlislar, sizga tashnalar. Kelib qolisaya dengiz ortidan duet aytaylik deb habash oshnalar. Andilar, tarkanlar, avram rustovlar tan berib jo'r bo'lsin maqomimizga. Ibrahim og'a ham ko'p tashakkur desin sizni o'zbegona mug'omingizga. Yonib kuylasangiz turfa tillarda dunyo sahnalari fayzga to'lardi. Piyoda yurishdan qutulib zora shoir ham neksalik bo'lib qolardi. Hay, qo'ldan kelganicha yozaveramizda. Italyan, yaponcha, taylandchasiga. Ammo tushuninglar, ey birodarlar, hech qo'shiq o'xshamas anjanchasiga. Keling endi shu o'rinda hozir Samarqandning navolari boshqacha. Menimcha bu qo'shiqni ham tinglamagan muxlis bo'lmasa kerak. Ushbu she'r muallifi o'zingiz, shuni ham agar aytib bersangiz, menimcha yaxshi bo'lardi. Samarqandning yubileyiga anjonchaga o'xshagan chapani sho'x narsa kerak.
deyilgandan keyin endi men Samarqandga borib 3-4 kun ana shu nima piyoda yurib, bozorlarda boringki, tumanlarda aylanib, acha ziyoratlarga borib, butun Samarqandni o'rganish uchun Samarqandga borib 3-4 kun o'sha yerda bo'lganimdan keyin endi keyin shu ma'lumotlar yig'ib, keyin shu yozildi. Shahri azim Toshkandan davonlar oshib. Vodiy vohalarni bo'ylagim keldi. Andijoncha lutfu erkalik bilan bugun Samarqandcha kuylagim keldi. Samarqandcha o'ynang do'stlar yoronlar, ko'ksi olov shiddatlari buronlar, qizchalari bibi xonim avlodi, jajji o'g'lonlari sohib qirollar. Mehmon kelsa xush ko'rdik. Mehmon kelsa xush ko'rdik, hay dedilar. Keling qani, keling qani, kelingizlar dedilar. Pista bodom sho'rdanagi oq mazza payshanbani halvosidan yedilar. Samarqandning navolari boshqacha, bog'i chinor havolari boshqacha. Inja biyo desam kulib nozlanib, qizlarining hayolari boshqacha. Kelinlari oydan husn talashgan, yanga mullolari kokil tarashgan, liboslari boshdan oyoq tillozar, zebi gardon sarandozi yarashgan. Endi shoir bermas bir qaro holga, o'zbekning bebaho durdonalari Parijo Rimdan ham ko'rinib turar. Samarqandning qadim minoralari, Samarqandning navolari boshqacha, bog'i chinor havolari boshqacha. Inja biyo desam kulib nozlanib, qizlarining hayolari boshqacha, Samarqandning navolari boshqacha. Ey rahmat, kattakon rahmat, rahmat. 2007 yil aprel oyida boring o'sha 12 kunga mo'ljallangan konsertimiz yana qo'shildi, boring 17 kun. Aprel oyida shu ashullar chiqqan. 2000 Samarqand avgust oyida ham shahar taronalari doimiy shu avgust oyining oxirida mustaqillik bayramimizdan oldin shahar taronalari va Samarqand 2750 yilligi juda katta dunyoviy miqyosda tantana bo'ldi. O'shanga ham o'sha Samarqand haqida ham shunaqa ashillar qilish kerakligini bizga shunaqa topshiriq bo'ldi. Buni endi Andijon haqida o'zimni tug'ilgan yurtimga bormasdan, hech kimdan so'ramasdan, ana shipargalkasiz deymiz, hech qanaqa manbalarsiz yozgan bo'lsam, endi Samarqand haqida birinchisi shu bizga katta bir topshiriq bo'lgandan keyin hali bormasimdan Samarqandning registoni tabarruk, ya'ni Afrosiyob o'rnida qat ko'targan, ko'kragiga Chingiz tig'i qadalgan. Bugun dunyo sayqali deb atalgan Samarqandning registoni tabarruk. Moziylardan so'ylar moviy gumbazlar, madrasayu qancha masjid meroslar, Maturidiy Qusam ibn Abboslar, Buxoriylar nur makoni tabarruk. Maqbaralar Temuriylar savlati, Shohizinda go'ri amir hayrati, Bibi xonim go'zallikning siyrati, Hoji Ahror oshiyona tabarruk. Dunyo ahli ko'rdi qaddu bo'ylari, o'tar bunda sharqning san'at to'ylari, ustoz Hoji Abdulaziz kuylari, qurbon ulam bozoryona tabarruk. Mashhur Siyob bozorini kim bilmas? Urgut mayiziga navvat teng kelmas. Mehmonlarga, sayyohlarga tashrif qog'oz shart emas. Osiyoki shirmoy noni tabarruk. Samarqandning Osiyoki shirmoy noni tabarruk. Shoh Ulug'bek ko'ragoni tabarruk. Samarqandning registoni tabarruk. Bu o'sha topshiriq bo'yicha birinchi Samarqandga bormasdan rosa harakat qildim. O'zi bilgan va o'sha manbalardan foydalanib o'sha yozdim. Endi haqiqatdan ham bu qo'shiqlar matni barchaga shu she'rlar ma'lum mashhur. Menimcha o'zingizga ham juda katta bir mashhurlik olib kelgan. Endi mana hozir bugun
shu intervyu deb kelishdik, boshqa endi tasodifmi, boshqami? Uyga kirayotganimizda shu uy egalari boshqaligini bilib qoldik-da. Ya'ni ke shu bu ijara xonadon deyil ekan. Endi bizning maqsadimiz bu bo'lmagan, boshqa lekin shu o'rinda yana savol tug'iladi-da. Avval shu Mirza Karim bilan intervyu qilganimizda ham bu savollar bo'lgan. Shuncha barchaga ma'lum mashhur she'rlarning muallifi. Menimcha Toshkentda 90-yildan buyoqda Toshkentda yashagansiz, to'g'rimi? Ijodiy faoliyat. Ijodiy faoliyatingiz buyoqda bo'lgan. To'g'ri, Andijonda o'zingiz uyingiz bor ekan menimcha. Lekin Toshkentda hali ham uyingiz yo'q. Bu nimadan bunaqa bo'lishi mumkin? Bu ham qismat. Lekin meni nimaga taholus qo'ymagansiz deydi. Agar taholus qo'yishim kerak bo'lsa, sharobidan sabri deb qo'ygan bo'lardim. Chunki har bitta biz uchun bir katta aliga dard, alam yoki bir ali qiyinchilik, mashaqqatlar, ha? Masalan, o'shalarni orqasida sabr qilgan banda uchun juda katta mukofot borligiga juda qattiq ishonib yashayman men. Juda qattiq ishonib yashayman. Ya'ni bu narsalar rosa harakat qilingan. Rosa harakat uy uchun. Ha. Boring yashab men o'zimni yodimdan kelib chiqib shu Xudoning bergan naqdi meni oilam, ayolim, 3 ta farzandlarim va hech kimdan yordam so'ramaydigan Xudo haqqi naqdim mana shu meni qalamim va qalamimda yozilgan she'rlarim. Juda katta baxt, shuni o'zi yetadi. To'g'ri, farzandlarga, oilaga bunga endi faqat nima deydi? Men o'zi hayotimda bolaligimdan hamma tez erishadigan hayotda zarurat bo'lgan ishlariga, masalan, 23-24 yoshda uylanadi, farzandli bo'ladi. Oddiy holdaydi-da, go'yoki chaqaloqi tug'iladi. Lekin menda hayotimda 40 yoshimda farzandli bo'lgan bo'lsam, men uchun shunaqangi qadrli. Shunaqangi nima deydi, meni farzandlarimni hamma ko'tarib bag'riga bosib katta qilsa, men Xudo xolasa men farzandli bo'lsam ichimga solib katta qilardim derdim. Haqiqatan ham Allohga ming shukr, mana katta farzandim 12 yosh bo'ldi, mana kuni kecha muchal yoshi. O'g'lim 9 yosh, kichina qizcham 3.5 yosh. Aytmoqchimanki, men hech qachon afsus qilmayman. Hech qachon afsus qilmayman. Nima uchun? Qarang. Bir misol keltiraman o'tam. Butun dunyoga asrlar davomida mashhur bo'lgan Zahiriddin Muhammad Bobur vatanga tashna bo'lganligi uchun ham birinchi o'rinda juda katta sarkarda, katta saltanat tuzgan podsho bo'ldi Hindistonda va uni ijodi Bobur shaxsida dunyo e'tirof qiladigan uni ijodi. Albatta. Birinchi o'rinda shu shoirligi, shoirligi balandroq turadi o'zining podshohligidan. Endi Temuriylar avlodidagi eng mashhur aloqayam sarkarda podshoyam Temuriylarni shajarasida. Lekin endi uni qarangki, Boburni butun yozgani vatandan ayro bo'lib, vatanga bo'lgan Andijonga o'limini oxirigacha shu Andijondan hali uzum olib keladi-yu, qovun olib keladi-yu. O'shanda ham shu oxirgi daqiqalarida, oxirgi kunlarida ham bog'i dilkishoda Andijon tarafga qarab ko'zidan yoshlar dumalaydi. Ya'ni bu men xorijda emasman. Men poytaxtda yashayapman. Va buni nima deydi? Bir so'z bilan aytganda, keni men she'r bilan aytib beray. Xo'p. Mana shu savolingizga men umumiy javoblarimni meni yaqinlarimga aytaman. Qator-qator uylarim bo'ladi. Hovli uylarim bo'ladi. Hovli uylarim, keyin dala hovlilar. Men to'ylar qilaman. Yaxshi kunlarimda katta-katta ijodiy kechalarim bo'ladi. O'shanda sizlar taklif qilganimda hamma viloyatdagi muxlis do'stlarim ko'p, qarindoshdan ziyoda bo'lib ketgan qadrdonlarim ko'p. Hammasiga aytaman, Xudo xolasa qaysi yuzga boraylik?
Ko'p qavatli qaysi domga boraylik? Hovli yuzgami, dala hovli yuzgami? Deydigan paytinglar albatta keladi. Deb men ishonib aytaman. Ishonib aytaman. Qolganini men she'r bilan ifodalay. Bir kun bizning ko'chada ham bayram bo'lar. Xudoyimdan bizga ham lutf karam bo'lar. Oyning 2-15 ham yorug' kunlar. Kelar hala har lasasi qutlug' kunlar. Ko'ksim kuyu g'azallarga to'lib ketdi. Hofizlarim kuylab mashhur bo'lib ketdi. Rohatlanib o'zgalarga asqatishdan charchamadim tekinga she'r tarqatishdan. Bilmadim bu yaxshimi yo yomon xislat, balki menga yuragimdan o'tgan odat. Nolimasman o'tib turar tirikchilik, ammo jonim qiynar qurg'ur o'zbekchilik. G'arib demang meni aslo, juda boyman. Goho hamyon quruq chunki xotam toyman. Shukr deyman, olguvchi emas, berguvchiman. Shukr deyman, ming bor shukr, olguvchi emas, berguvchiman. Pok rizqimdan, qalamimdan terguvchiman. Haqdan o'zga bandasiga arz qilmasman. Ijarachi xoladan ham qarz emasman. Qiziq, qiziq. Hofiz do'stlarim zar oltini bor. Eng kamida 2 yo 3 xotini bor. Bedor turlar dardim bilan o'rtoq bo'lsam, nima qipti? 40 yoshda ham bo'ydoq bo'lsam. Buni o'sha 15 yil oldin yozilganda. Har gal turfa mashinada kelishadi. She'rni nasiya qilib bag'rim tilishadi. Gar ularda insof bo'lsa yurmasmidi? Ustoz Muhammad Yusuf ham o'lmasmidi? Sabr bilan bir kun dengiz soy bo'laman, shoirlarning ichida eng boy bo'laman. Yetarmanda bir kun mehri quyoshimga, dardim bilgan biror yolg'iz sirdoshimga, o'ksimadil, o'ksimadil hal rizqing karvon kelar, shoirga ham qistir-qistir zamon kelar. Va rahmat, rahmat. Kim shu o'rinda bir narsani aytib ketmoqchiman. Ana shu to'g'ri, juda qiyin. Lekin meni shukrim ko'pligi sababini aytaymi? Boringki 30 men mana oila qurganimga 13 yil bo'lgan bo'lsa, undan oldingi paytda o'zim edim. Ko'chada ham yotib ketaverardik. Masalan, o'sha televideniya, radioda ishlaganman, o'sha bu ana qilganman, o'sha boringki jiddiy ijodga kirgunimcha, o'sha 2000-yinchi yildan bu yoqda ana shu rahmatli Husniddin Xoliqovning studiyasida men televideniyada ishlaganimdan keyin, televideniyadan keyin birinchi O'zbekistonda xususiy 4-9 studiyasi tashkil qilindi. Ana shu joyda juda ko'pchilik qo'shchilar biladi. Deyarli hamma biladi meni o'sha yerda faoliyat qilganimni. O'sha aytaman, nimaga o'sha farzandlaringiz yosh? Farzandlaringiz yosh, nimaga sizning yoshingiz ancha katta-yu? Endi bu ham haliga aytganimdek, eng katta ajr sabr qilganga katta ajr beradi. Shirindan shukr, bebaho ne'matlarim, farzandlarimni kech bo'lsa-da shunaqangi shirin, men uchun qadrli farzandlarim bor. Erishdim-u? To'g'ri. Endi siz aytgan o'sha savolga ham ana shu men juda qattiq ishonaman. Juda qattiq ishonaman. Mana yaqin-yaqinlarda ham o'sha doim farzandlarimning tili esini tanigandan beri ey xudojon, iltimos bizga ayam bilan dadamga bizaga uy ber, chiroyli uy bering, pulimizni o'zimizga ishlataylik deb tili chiqdi. Bolalar farishta bo'ldi. Farishta kichkina go'daklarni duosi albatta ijobat bo'ladi. Xudo xolasa albatta. Va yana eng katta hikmati farzandlarim boshqa oilalarda oddiy hol. Ota-ona kima beradi. Farzandni ta'minlaydi. U vazifasi, burchi. Lekin farzandlarim bolaligidan hayot ularni sabrga o'rgatdi. Hech qachon dada menga manaqa kerak, batningam yirtilib ketdi yoki o'sha maktabimga manaqa kerak, men rassomni tugaragimga katta anaqa qimmat uni dadajon anaqa ijarani to'lab bo'lganingizdan keyin pulimiz oshib qolsa, olib bering. Oddiy narsalarni aytadi. O'zimdan o'tganimni o'zim bilaman. Masalan, oddiy, arzongina.
Mesela men o'sha ijara puli oylik ijara to'lovini boring 100 dan biri bo'lishi mumkin. Ana shu nima deydi summa, ya'ni o'zbekchasi. O'sha bir oylik ijara to'loviga meni qodir qilyapti-yu. Ayolim bilan meni Xudo qodir qilyapti-yu. Men shunga shukr qilaman. Buni ham hikmati albatta aytganimdek qator-qator uylarim bo'ladi. Men bunga juda qattiq ishonaman. Nimaga? Mana bir kun bulut bo'lishi mumkin. Ikki kun bulut bo'lishi mumkin. Yomg'ir yog'adi, qor yog'adi. Lekin 3-4 kuni albatta quyosh charaqlab chiqadi-yu. Meni shiorim, meni o'sha nima deydi, juda qattiq aytaman, o'shaligi Qur'oni Karimda ham o'sha Inshiroq surasida Bismillahir Rahmanir Rahim alam nashroh laka sadrak va vazona anqaza vizrak deb boshlanadiganda o'shanda ham aytiladi. Ey Muhammad, biz sizni ko'ksingizni ziynatlab qo'ymadikmi? Yelkangizdagi og'irlikni, og'ir erib turgan yukini olib qo'ymadikmi? Biz siz har qanday bas, har qanday mashaqqat bilan birga yengillik bordir. Ana shu jumla 2 marta qaytariladi. Allohning kalomi Qur'oni Karimda 2 marta qaytariladi. Bas har qanday qiyinchilik, mashaqqatning orqasida yengillik ham bordir. Ya'ni shu aytganimdek nima deydi? Men boriga kechagi kunduz hozirgi holatimga meni eng katta boyligim mana shu o'sha bir paytlar men o'shani qilganman, u ham mana ashulla bo'lgan. Yaratganim o'zingga shukr. Meni loyiq ko'rganing uchun, sinovlarga qo'yganing uchun yaratganim o'zingga shukr. G'amlar berib suyganing uchun. Birda kelib ketar omadni, birda kelib ketar omadni qadrin bildi barcha ne'matni, tashvishlar bisyor davlatni kamlar berib suyganing uchun. Zurriyotlarim qolar izimga, tug'ilmagan o'g'il qizimga, zorlar qilib mushtoq ko'zimga namlar berib suyganing uchun. Zaru yoqutdurga eltkuvchi, 40 farishta xurga eltkuvchi, zulmat tullar nurga eltkuvchi shamlar berib suyganing uchun. Mo'jizang ko'p aytay qay birin, goho oshkor goho yashirin, asrlarga tatigan shirin damlar berib suyganing uchun. Dunyo ahli termilgan zamin, buxoriylar berganing uchun, yassaviyu islomda ustun termiziylar berganing uchun. Ming bor qulluq xolis ustozlar berding, shoir hofiz ustozlar haqni yoz deb oppoq qog'ozlar qalam berib suyganing uchun. Gunohlarim ildizin qirqib, toat qilsam o'zingdan qo'rqib, g'am bersang-da, dard bersang-da ko'zimga surtib senga qulluq qilmayin nechun. Shukr Tangrim suyganing uchun, yaratganim o'zingga shukr. Bilamiz, hozirgi kunda yozuvchilar uyushmasi tomonidan shoirlarga, yozuvchilarga, adiblarga uy berish yo'lga qo'yildi. Endi menimcha endidan boshlanadi, qanaqadir ma'lum bir tartiblarga ko'ra uy berilyapti. Yozuvchilar uyushmasiga a'zomisiz? Yo'q, men yozuvchilar uyushmasiga a'zo bo'lishlikka faqat ijod bilan bo'lib juda ko'pchilik aytgan. Osha ancha yillar oldin nima deydi, o'zim uchun yashay deganda vaqt yetmay qolar ekanda. Ya'ni shu narsa meni nima deydi, osha katta bir minusim. Yozuvchilar uyushmasiga a'zo bo'lishlikka endi. Chunki men uchun to'g'risi muhim. Men endi yaxshiroq munosib bo'laveray, u haligi anaqa emas, haligi nima soxta kamtarlik emas. Bunga o'sha nima deydi, faqat shu kundalik ishlar men uchun muhim bo'lgan, masalan shu haftada qiladigan ishlar, mana shu oyda qiladigan ishlar. Faqat o'y hayolim ana shu nima deydi, meni halovatimni, o'zimni xotirjamligimni o'zim ta'minlashim kerak-ku. Faqat shu nima deydi, shu ijara to'lovi bilan, shu shirin tashvishlar bilan. Endi
shu holatda ham qo'ldan kelgancha ijod qilyapmiz. Bu unga ham endi. Lekin harakat qilsak bo'ladi-da, menimcha. Ular uchun ijod deyilsam ham bundan tashqari deylik, mana san'atkorlarga faqat she'r yozish emas u. Shu o'rinda muxlislarga ham bir nima qilaylik, mana o'sha kimlari konsert dasturiga badiiy rahbar bo'lgansiz, o'sha ssenariylarni yozgansiz konsert dasturlari. Keyin sizni bilamiz, menimcha davlat tadbirlarida ham ancha shu bayramlarga ham qanaqadir ssenariylar yozishingizni eshitgan edim. Men aniq konkretni bilmayapman. Mana hozir endi o'zingiz aytib bersangiz bo'ladi menimcha. To'g'ri, haqiqatan o'sha 2007-2008 yillarda endi ko'proq meni o'sha nima deydi, o'zimni tabiiy uslubim ana shu hazilroq, o'shali anjonchada ham o'shali aytilgan nima deydi, ko'p o'shandan kelib chiqib bir salaf ham qo'shgan. Feruzbek Sharobiddin Boltaboyev qo'shiqchi shoirmi, qiziqchi shoirmi? Ya'ni o'sha haqiqatdan hali davralarda ko'pchilik odamlar bilan mazaqli muloqot qilgim keladi. Anjoncha lutf bilan kuldirib, masalan bozorga borsam ham mazza qilaman. Haligi nima de, ya'ni kengga keng dunyo. Hamma joyda hazil mutoyiba, bu tabiiy. Masalan men o'sha o'zimni qonimdan o'tgan. Dadamlarim gap qilsa bo'lgan adabiyot yaxshi ko'rishgan, o'shalardan menga meros. Aytmoqchimanki, ya'ni o'sha siz savolingizga qo'shiqchi shoirmi, qiziqchi shoirmi deb turib, keyin konsertchi shoir ham deyishgan. Sababi haqiqatdan unga asos men tabiiy boring 2005-2003 yilda konsert boshlangan bo'lsa Ozodbek Nazarbekovda. U paytlarda endi juda unchalik emas edik hamkorligimiz. Asosan 2005 yildan 2016 yilgacha xabaringiz bor. 12 yil muttasil har yili konsert bo'ladi. Endi men yana shu o'rinda aytib ketaman. Meni o'sha do'stimiz bilan Ozodbek bilan meni hamkorligim meni bitta jamoada, bitta qozonimiz, bitta oilamiz, bitta ijodxonamiz, o'sha ofisimiz shu birga 15 yil, 16 yildan beri ijod qilayotgan bo'lsak, meni Ozodbek Nazarbekovni ijro qilgan meni shoirligim, meni she'rimni Ozodbek ijro qilishi bizning ijodiy hamkorligimizni 10%ini tashkil qiladi xolos. Ya'ni 90%i mana shu aprel oyida konsert bo'ladi. Shu noyabr, dekabrdan boshlaymiz. O'sha o'zbek navoga butunligi ssenariy taqdim qilish kerak, litsenziya olish kerak, konsertni kunlarini belgilab ruxsatnoma olish kerak. Bir yil oldin boshlanadi. Ya'ni o'sha qanchalik badiiy hujjatlar, badiiy hujjatlar boring o'sha konsertni 2 oy oldin radio reklamasi, tele reklamasi. Undan tashqari boringki barcha konsertni ssenariysi, ya'ni birinchi blokda, masalan 7ta ashula, 2-3 blok bo'ladi, bilasiz. O'sha paytdagi shogirdlarga navbat beradi, o'zi kiyinib chiqadi yoki qiziqchilarga navbat beradi. Ana shuni ham qaysi ashulalarni ketma-ketligi, ya'ni konsertni repertuari, konsertni o'shaligi ketma-ketlik programmasini o'shalarni qilishlar, boringki o'shani o'zi juda katta nima deydi, ijodiy quvvat talab qildi yillar davomida. Men to'g'risini aytaman, masalan o'zi ham biladi. Ozodbek konsertga oxirgi boring shu bir yil oldindan boshlangan bo'lsa, konsertdan konsertgacha bo'lgan paytda asosan shu dekabr, yanvardan juda qattiq kirishiladi, repetitsiyalar boshlanadi. Ular uxlashi mumkin, lekin oxiri konsertni oxiriga 15-20 kun ichida men uxlamasdim. Chunki shu darajada katta mas'uliyat meni yelkamda bor edi. 4ta mehmon chaqirganingizda qancha darajada og'ir bo'lasiz. Bu oring endi bir oylab, 20 kunlab konsertda har kuni 4,5 mingta odam kiradi. Masalan, ularni sahna orqasidagi boringki juda ham ko'p, haligi mana banner chiqadimi? Afisha chiqadimi? Bilet chiqadimi? Mana shu
bu ham haligi nima deydi? O'zimni qiynaydigan odamman da men. Masalan, hamma qatori oddiy o'tkazib ko'raylik demasdan, masalan biz mana xabaringiz bor, mana shu 2007-yilda har yili shularni, bularni masalan shu darajaga olib kelish, butun ijodkorlarni o'sha konsertda Ozodbekda shu biografiyasidan boshlab konsertda aytilgan qo'shiqlarni ketma-ketligi, kimi she'ri, kimi musiqasi, kimi musiqiy sayqali hammasini mana shu darajagacha olib kelishlikdi. Hamma aytadi, o'zingizni boshingizni o'zingiz g'alvaga tiqasiz deydi. Lekin shu narsa nima deydi? Butunlik sari hech kimda savol bo'lish kerak emasda. Masalan, mana shuni siz konsertga kiryapsizmi? Har bitta odamga berardik qo'llarga. Bilasiz, hamma odamlar mana uylarida hozirgacha istalik olib qo'ygan. Ana shu Ozodbek bilan muttasil har yili 12 yil konsert, keyin mana Alisher Fayz qo'shildi. U ham o'sha meni zimmamda. Boringki, Muvat video kompaniyasi va o'sha rejissor Sadullakka Abdullayev, yana xalqimiz hammasi biladi. Doimiy biz haligi nima deydi, birga hamkorlik. Ozodbek konsertidan keyin mana Og'abek Sharobni aka konsertimda o'zingiz bo'ling. Nimaga ular jarayonni ko'radi-da? Hamma ishni bilamiz. Haligi nima deydi, ketma-ketligini konsert uchun nima qilish kerak? Hammasini yo'l-yo'rig'ini nima deydi, yod bo'lib ketganda biz uchun. Har yili bo'lgandan keyin endi kech kundan endi ashulachilar o'zlari konsertimda nimaga? Ularga hammasini reklamasini qilib bersam, repertuarini qilib bersam, ssenariysini qilib bersam, konsertiga qaysi mavzuda qo'shiq yo'q bo'lsa, she'rini yozib ashulachilar qilib bersam. Shundan men asosan konsertchi shoirga aylanib ketdim o'sha yillar davomida. Meni iqtisodiy aytibman, meni o'sha ijara to'lovi ham menga qiyin emasdi. Nimaga? Kechayu kunduz mehnat. Xo'p, shuncha misol uchun mablag' yig'iladi, boshqa qiladi. Nahotki bitta hech bo'lmasa bir xonalik yoki ikki xonalik uyga yetmadi shu mablag'lar. Endi sizlar aytayapsiz, 10 yillab konsert dasturlarida o'sha konsert dasturlarini tashkillashtirilsa, qaysidir asosiy bir bo'g'inlardan biri bo'lgansiz, asosiy odamlardan biri bo'lgansiz. Lekin hozir bitta manda emas, menimcha hammada savol tug'ilishi mumkin. Nahotki o'sha bir hech bo'lmasa bir xonalik uyga yetmadi o'sha pullar, o'sha yig'ilgan pullar deylik. Yoki o'zi yig'ilmaganmi pullar? Endi o'zbekchilik. Hali she'rimni aytdim-ku. Bilmadim bu yaxshimi yo yomon xislat, balki menga yurganimdan o'tgan odat. Rohatlanib o'zgalarga asqatishdan charchamadim tekinga she'r tarqatishdan. Yo endi bu yerda men aytaman-ku. Agarda kim orqali qanaqa bo'lsa ham aniq natija, samara Xudoning aytgani bo'ladi. Albatta. Masalan, rosa qattiq harakat qildim. O'sha nima deydi, shu aniq men vazifani qo'yganman, men mablag' yig'aman, uy olaman deganman. O'zbekchilik akam to'y qiladi, opam to'y qiladi. Yoki o'sha kimdir so'raydi. O'sha anaqa qilib boringki aytaman, men uchun qadrli, juda qadrli bo'ladi, bo'ladi. Uy anaqa ham bo'ladi. Nima deydi, o'sha farzandlarim uchun ham, oilam uchun ham yengillik qilish meni vazifam, meni burchim. Masalan, o'sha oilani ta'minlab qo'yishlik. Lekin qora qozonim qaynayapti. Bunga endi balki shu meni o'zimni shunaqa tarbiya ko'rgan bo'lsam nima qilay? Xudo meni shunaqa yaratgan bo'lsa nima qilay? Haligi nima deydi, hech men uchun eng qiyin, eng qiyin narsa aytaymi? Men kimdir, masalan, nafaqat haligi ashulachilar, boring-boring katta-katta haligi konsertlarni, ssenariylarni qilib ana qilaman. Faqat ijodni o'ylaymanda, keyin Feruzbek meni yaqin yillarda men faqat shu ishimni chiroyli bo'lsin, ey Xudo, menga kimdir menga buyurtma beradigan bo'lsa, o'ylaganidan ham ziyoda yozay. Kimdir masalan o'zini oilaviy, o'zini masalan xursandchilik kunlariga, butun shajarasidan o'tib ketgan ota-onalariga o'shanaqa she'r yozib bering deydi. Odam shunaqangi xursand bo'lib minnatdor bo'lishadi, o'ylaganidan ham ziyoda yozib beribsiz deb, yoki nafaqat qo'shiqchilar bilan. Umuman, shunda men faqat ey Xudo,
shu buyurtmachi o'ylagandan ham ziyoda chiroyli narsa yozing. Menga shu nasib qilgin. O'zing so'z sehridan, hikmatlardan hayratdan bahramand qilgin. Shu odamlarni o'zingni to'g'ri va pok yo'lingga da'vat qilishlikka, yaxshilikka, ezgulikka, xursandchilikka xizmat qiladigan chiroyli ashorlarni yozishda o'zing menga kuch-quvvat bergin. O'zingni kalomingni nurlaridan bahramand qilgin va odamlarga ham hammaga manzuru ma'qul bo'ladigan, ularni guldiroz-guldiroz davomli qarsaklariga, olqishlariga, maqtovlariga, tabriklariga ta'sir e'tiroflariga sazovor bo'ladigan chiroyli ishlar qilishni nasib qilgin deb yillar davomida Xudodan so'raganman. Xudo oshig'i bilan berdi. Lekin shu mehnatlarimni samarasini, natijasini, moddiy manfaatini, rag'batini ham o'zing nasib qilgin ey Xudo. O'sha boring sherni ashulla qiladi. Uni ashulla qilib bassakor, musiqiy sayqalchi studiyaga qancha xarajat ketadi? Klipiga qancha xarajat ketadi? Hammasini efirda ko'raman. Lekin hali men uchun eng qiyin narsa mehnat qilganman. Berish kerak. Lekin ana shu berish bermagandan telefon qilib so'rashlikdan og'ir narsa yo'qda. Agarda o'ziga deb ko'rib bersa, o'zi narsa mayli. Lekin endi yana bitta narsa bor. Biz sohamizda, masalan, mana shu aynan men mana 18 yil deyarli mana 19 yildan beri meni erkin ijoddaman. Sababi mana aytganimdek, asosiy kechayu kunduz band bo'lib, masalan, men telejurnalistman aslida. Men jurnalistda, mutaxassisligim jurnalist. Men televideniye, radyoda ishlaganman, hozir ham qo'msayman. Lekin davlat ishida ishlamagansiz 18 yildan beri. O'sha 18 yildan beri nima deydi? Erkin ijodda. Keyin qolaversa, meni niyatga bog'liq ekan. Ana shu yuqorida aytganimdek, kech 40 yoshimda farzandli bo'lgan bo'lsam, ikkita farzandimni 2 yoshga yetmasidan men shunga ko'nganman, boshda shart namozga qo'l qo'yganman, ayolim davlat xizmatchisi bo'lganligi uchun kelib iltimos qilishgan. Bizi davlat xizmatchisi o'sha 2 yoshga yetmasdan ikkita farzandimni ham ishga chiqib ketgan. Men mana anaqadan uydan chiqsam ofisimiz, bilasiz, hamma biladi. Doim o'sha yerda bog'chaga boraman, maktabga boraman. Men uchun qiyin bo'lmagan. Lekin farzandlarimni onasi uyda o'tirib ishlamasdan tarbiya qilgandan ko'ra Xudo menga mas'uliyat yuklab qo'ydi. Buni juda katta foydali tomonlari ko'p. Nimaga? Ular kichkina nihol farzandlarimni adabiyot, tarix doimi o'zim qo'lidan bog'chalardan maktablarga mana qizim rassomlikka yoki sportda katta-katta yutuqlarga erishdi. Badiiy gimnastikada o'zini o'sha 8 yoshlarida chempion bo'ldi. Muhammadiyo o'g'lim ham futbolga boradi, ham kurashga boradi, ham doira, tabla, dovul o'shaligi nima deydi, zarbli sozlar to'garagiga qatnashadi. 5 yoshidan. Ha, o'shalarni meni kelajagim u. To'g'ri. Feruzbek, men agarda mana yozuvchilar uyushmasiga a'zo bo'lib qator-qator kitoblar chiqarishim mumkin edi. Men mana oxirgi 7-8 yil ichida ana shu ayniqsa mana 2016 yilda har yili anaqa bo'lsa, men konsertdan bo'shagan paytimda davlat ishida ishlashim mumkin edi. Juda sog'indim men. Masalan, ertalab hamma qatori borib, jamoa bilan borib, ertalab ishga borib, birgalikda tushlikka chiqib acha televizion radioda ishlagan bo'lsam, mana oldin 12 yil. Endi men shuni juda qo'msayapman. Sog'indim. Endi menga mana ya'ni hayot shuni mendan talab qildi. Men niyatga bog'liq deganim, men Xudodan yillar davomida so'radim. Meni opamni, akamni mendan 15 yosh, 12 yosh kichkina qizlari, o'g'illari farzandlik bo'lgandan meni anaqa bo'lmagan. Bu faqat nima deydi?
taqdirni mukofot xolos bu. Ya'ni aytganimdek, hamma narsaga kech mashaqqatlar bilan erishadigan bo'lsangiz, haligi shirin bo'ladi, qadrli bo'ladi. Ya'ni men o'shanaqam nimagadir erishish uchun nimadandir voz kechish emas, vaqtincha to'xtatib turishlik. Men asosiy ko'pchilik aytadi, nimaga kitob chiqarmayapsiz? Nimaga avval ko'p chiqardingiz? A unda ayolim uyda bo'lganda ana shu nima deydi, dekret nima derdik? Dekret, dekret. O'sha farzandlarimni tarbiyasi bilan bo'lganda men bemor oldim. Endi mana hozir 9 yoshli o'g'limni deyarli bog'chaga berib ana qilmadim. Nimaga? 2 yoshga yetmasdan ikkalasini ham men shunga boshida ko'nganman. Davlat xizmatchisimi? O'sha harbiyda ya'ni ishlaydigan men o'sha kontraktga shartnomasiga qo'l qo'yganman. Demak, u shunchalik kerak ekan, menga aytdi. O'sha pochcha iltimos o'sha Xurshid opam qiladigan ishni 5-6 odam ham qila olmaydi. U kerak ekan, u anaqaga sahar ketib kech keladi. Endi men farzandlarimga onasi keladi, toki qish kunlarida 7-7.5larda keladi onasi ovqat qilib beradi demayman-u. Men yillar davomida kutganman, farzandlarim bilan do'stman, sizlayman. Men o'zimni yozganimga o'zim amal qilaman. Mana o'zingiz ham bilasiz, hamma biladi. Bu aytmoqchimanki, bu faqat meni kelajagim bo'lgan farzandlarim uchun oxirgi mana 5-6 yil ichida men kitob chiqarmadim. Ko'p mana oddiy televizionaga syomkaga chaqiradi. Agarda meni maktab paytiga to'g'ri kelib qolsa, bir kun aytasiz qo'shniga. To'g'ri. Bir marta aytasiz. Yoki men shunaqa syomkada bo'lib qoldim, iltimos maktabdan olib qo'ying, deysiz. Bir marta, ikki marta aytasiz. Lekin qolgan paytlarchi? Yoki bo'lsa enaga. U ham qilib ko'rdim, lekin mendan boshqa eng haligi nima deydi, oliy toifali, tajribali mendaq enaga yo'q farzandlarimga. Endi o'sha men aytmoqchi, menda ichim to'la, boshimdan oyoq faqat shukr. Sharofiddin aka, yaqin kunlarda endi xabaringiz bor, yaxshigina xabaringiz bor va shu suhbatimizga bir sababchi bo'lgan bir voqea yuz berdi. Ya'niki o'sha internet tarmog'ida Andijon hokimi sizga Nexia bergani va u Nexia berishining sababi paxta tergim keladi, ravon mingim keladi mazmundagi she'r va qanaqadir Facebookda umuman tarmoqlarda yozib tashlashdi. Maddohlik qilgani uchun ya'ni to'g'ri tushunasiz, buni noto'g'ri tushunmaysiz, bor gapi boricha aytgan ma'qul baribir. Maddohlik qilgani uchun o'sha Andijon hokimi Sharofiddin Boltaboyevga Nexia, ya'ni Ravon 3 mashinasini sovg'a qilibdi degan xabarlar juda keng tarqaldi. Yozgan ham yozmagan ham yozdi shu mavzuda va ko'p odam xabardor bo'ldi. Endi men o'sha vaqtda o'zingizga telefon qilganim, o'zingizga chiqqanim bilardim, juda katta mehnat qilganingizni. Kamida shu 20 yillik, men endi bilishim, o'zim bilishim bo'yicha 20 yillik shu san'atga, madaniyatga, san'atkorlarga yordam berayotganingiz va juda ko'p mehnatingizni ko'pchilik bilmaganligini men o'sha payt bilgan edim va o'shanga intervyu olaylik, intervyu qilaylik, bildiraylik sizni shu mehnatingizni xalqqa. U faqatgina shu bitta she'r uchun emas, u mukofot, umumiy olingan hammasi, necha yillar zahmat chekib mehnat qilgan bu odam, shuni ko'rsatib berish uchun o'zi bu yoqqa kelgan edik. Keling, o'sha hozir o'zingiz ham aytdingiz, u she'r bir to'r qatori chiqib ketgan internetga, lekin aslida katta she'r deb o'zingiz ham aytib o'tdingiz, hozir o'sha she'r aytib bersangiz va o'sha voqealar sizni qalbingizga qay darajada yetib bordi, qanaqadir bir nima deydi, xafa bo'ldingizmi o'sha paytda yoki umuman parvo qilmadingizmi? Endi bu menga shu oxirgi paytlarda eng ko'p berilayotgan savol. Men mana shu bizni ko'rib turgan hammaga meni bitta gapim baraka topkunlar. Men o'zimni tug'ilgan joyda yaxshi ko'rishga milliard cheksiz haqqim bor-u. Albatta. Men tug'ilgan joyimni Andijon haqida qancha mana bir dunyo o'sha kitobdan tashqari ham men to'ymayman. Umrimni oxirigacha Xudodan
hayli uzoq umr so'rayman. Va men bu 38 yil tug'ilgan uydan, tug'ilgan viloyatimdan, tumanimdan, qishlog'imdan ayro tushgan mendaqa sog'inch bo'lsin, sizlar ham shoir bo'lib ketardinglar. Meni gapim shu. Ya'ni mana shu endi u yerda bir boshqacha talqin qilib internetlarda shunaqa chiqib ketdi. Lekin men bu yerda ana shu Anjonda bo'layotgan jarayonlarga munosabatimni odamlarning nomidan men ham paxta terib o'sha sovg'alar olgim kelyapti. Meni ham hammaga beryapti. Terimchi, suvchi, o'sha boshqa fermerlarga berilyapti. Deb ko'ngillilar ko'payib ketdi. Hamma ish tezda haligi nima deydi, paxta terish rejalari ham bajarildi. Bu juda aqlli da'vat, aqlli tashviqot bo'ldi. Shunga meni o'zim munosabatimni yozgan bu she'rimda butun bolaligimni ana shu bolalikda bizni mustaqilligimizgacha bo'lgan paytda haligi nima deydi, paxta ishi, ya'ni o'sha nima monopoliya. Biz faqat shu ishlardik, mehnat qilardik. Ana shu paytda hamma dardlarimni yozganman. Odamlarni tilidan yozganman. O'sha boringki mana o'sha men bolaligimda ko'rganman. Ko'rganman shunaqa aroqa joylar. O'tmishga solsak nazar, yurak yo'llar alhazar. Bo'zga zor o'zbek ishlab og'alar kiyardi zar. Noming qurg'ur tuzumda, edik zulm bosimda. Uyma uy kamisalar kechagidek esimda. Tongda ko'z ochib zo'rg'a dala tomonga olg'a. Tushlikda bir xil taom, go'shtsiz makaron sho'rva. Yerga etak yoyardik, chordonalar qurardik, tut qator yop palasada issiq ovqat yerdik. Non chugich qo'limizda, etaklar belimizda, gaz eligich kelmasa, chang loylar yo'limizda. Dadam oylab kelmasdi. Onam orom bilmasdi, voh sabri metillarim aslo hasrat qilmasdi, qilmasdi. Padbor terganlarimiz, durra taqqanlarimiz, yodimda to tonggacha tezak yoqqanlarimiz, ko'sak chaqqanlarimiz, chiponda yotganlarim, qorlarga botganlarim, yangi yilda g'o'zapoya to'plab sovqotganlarim ko'zimga yosh to'lyapti. Paxta tergim kelyapti. Bugunchi zamon boshqa, yashashga imkon boshqa. E'tibori ehtirom kessalari har yoshga, byudjetlar chiqmayapti, atriyat yig'mayapti, shunday ham ko'ngillilar dalaga sig'mayapti. Kun ora qo'y so'yilsa, tushlikka osh suzilsa, ayting kim ham termaydi? Zo'r sovg'alar berilsa, qarsillatib she'r o'qib, yangi misralar to'qib kuch olaman mehrli ko'zlaringizga boqib, ko'ray to'ylaringizni, yangi uylaringizni, chanoq tilgan, yorilgan, silab qo'llaringizni ko'zga surgim kelyapti, paxta tergim kelyapti. Aylanay zaptingizdan, isindim taftingizdan, millionlar hech tushmasin qadoq qo'l kaftingizdan, duo olgim kelyapti, yurtda qolgim kelyapti. Ol quluma deb qolsa, xudo ko'ngliga solsa, viloyat hokimidan ravon mengim kelyapti, men ham ungim kelyapti. Haman nomidan yozganman. Endi to'r qatorini ana qilib, endi bu yerda butun boshli qasida. Masalan, o'sha men qo'msab yozganman. Mana bu yerga o'shan kun baraka top kunlar. Ba'zan e'tiroz kerak bo'lsa, haligi masxara omuz qilib menga munosabat bildirganlarga men iloj boricha hayotda og'ir bosib bo'lib, hamma jabhalarda har qanaqa holatda sabrli bo'lish meni shiorim deb aytdim hali. Bunga ham sabr qilaman. Faqat yaxshilikka deb bilaman. Faqat ana shu men haqimda noto'g'ri munosabat bildirganlarga oldinda meni ijodimdan boxabar bo'lgandan keyin hammasini fikri o'zgaradi. Bunga men ishonaman. Qator-qator kitoblarim chiqib, men haligi ma'lum bir sabab orqali ancha men katta arenada, katta ijodiy maydonda bo'lmaganligim ham shunga sabab bo'lishi mumkin. Lekin men u yerda men o'zimni bolaligimni, o'zimni butun hamyurtlarimni, bugungi bo'lgan jarayonni
xohlaganimcha yozishga haqliman. Hech kim menga to'sqinlik qila olmaydi. Meni yillar davomidagi qilgan mehnatimga ana shu aynan tug'ilgan joyimda Andijon viloyatini birorta davlat tadbirisi mensiz o'tmaydi. Toshkentdan bora olmasam ham men ana shu ssenariylarini yoki ana shu vatan himoyachilari bo'ladimi, 8-mart bo'ladimi, boringki hamma shu o'zimizni milliy bayramimiz Navro'z mustaqillik bayramlarida 7 yil 8 yildan beri aynan bugungi o'sha hokimni adabiyotni yaxshi tushunganligi, san'atni juda yaxshi ko'rganligi va talabni ham yuqori qo'yib o'sha bizni ijodimizdan ko'ngli to'lib bizga ishonch bildirgani hammasi shu sabab shu yillar davomida qilgan mehnatim uchun bitta she'r emas bir 30dan ortiq 40ga yaqin aynan shu Andijon xalqiga xizmat qilgan qo'shiqlar uchun ijodim uchun berilgan men kutmagan edim lekin meni qalamim orqali Xudodan faqat halol rizq so'rab mehnat qildim va mana shu mehnatni Xudo tomonidan izn bo'ldi, Xudo bo'l dedi, sababchi ana shu meni hamyurtlarim. Men bunga men faqat bundan ana shu rag'batga ham menga bo'lgan ishonchi, rag'batiga ham yana ham ilhomlanib, bundan keyin yana ham ko'proq yozishga, ko'proq ijod qilishga meni da'vat qiladi. Mana suhbat davomida aka bildik shu O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Og'abek Sobirovni Lola Qizg'aldoq deb nomlangan juda ko'plab muxlislarga manzur bo'lgan qo'shig'ini ham muallifi ekansiz. Agar imkon bo'lsa shuni ham aytib bersangiz va keyin menimcha bu qo'shig'i ham juda ko'plab odamlar biladi. Anvar G'aniyevning O'zim Hofiz sevgan yorim to'yida deb nomlangan bir 20 yildan oshiq o'zini muxlislar orasida ahamiyatini yo'qotmay kelayotgan qo'shig'i ham muallifi ekansiz. Shuni ham aytib bersangiz, keyin shu suhbatimizga yakun yasasak, menimcha maqsadga muvofiq bo'lardi. Umumiy shu paytgacha qilingan xalta orasida mashhur bo'lgan, men shunaqa hali joyim yozganim bor. Bazmu Jamshid bo'lgan joyda mana shu qo'shiq she'rlari haqida. Men uni bittalab to'g'risi menga ko'p savol berishadi. Qaysi ashulachilarga ommalashgan she'rlaringiz desa-chi, menga baribir qanaqa noqulaylik sezamanda. Mono deyishlik qanaqa men tabiatim shunaqa. O'shaning uchun keyin mashini men alaga she'r bilan aytaman. Umumiy bitta she'r bilan berasan. Yana bir so'z aytay Andijonchasiga. Buramasdan sodda dehqonchasiga. Bel bog'lab kirdim so'z maydonchasiga. Peshonamdan oqqan marjon terlarim qo'shiq bo'lib parvoz qilgan she'rlarim. Chinyor izlab topmadim ish shahrida, dunyolardan kechdim kuyib hajrida, tug'ildingiz oppoq tonglar bag'rida, men erkalab suygan malak xurlarim, qo'shiq bo'lib parvoz qilgan she'rlarim, goh tig' bo'lib qadaldingiz bo'g'zimga, aylandingiz goh sirdosh do'stimga, parvoz tilab sig'madingiz ko'ksimga, faryod solgan kaklik kabutarlarim, qo'shiq bo'lib parvoz qilgan she'rlarim. Sizni avval hech kim pisand etmadi, olis orzu edingiz qo'l yetmadi, nurli manzil ko'z o'ngimdan ketmadi, qo'shiq bo'lib parvoz qilgan she'rlarim, qalbim oshno aylab giriya ushoqqa, shaytrasiz osmonlarga uchmoqqa, chuq desam gar bulutlarni quchmoqqa, ko'ksim ichra kishnagan tulporlarim, bayotlarim, alyorlarim, ashorlarim, sodda baytlar dilginamning ovunchi, men otamdan ololmadim suyunchi, men ustozdan ololmadim suyunchi, o'rtayverar Munis onam sog'inchi, oh manim bebaho javohirlarim, qo'shiq bo'lib parvoz qilgan she'rlarim, yo'q edi-ku shoirlar avlodimga, yo'q edi-ku shoirlar avlodimda, dunyo ko'zga tor bo'lgani yodimda, qattiq nonga zor bo'lganim yodimda, elga oshkor bo'ldi-ya pinhon sirlarim, ijara uylarda yozgan she'rlarim, Bazmu Jamshid bo'lgan joyda hozirsiz, kimga manzur Bazmu Jamshid bo'lgan joyda hozirsiz, kimga ermak, kimlargadir manzursiz, el ichinda men emas siz mashhursiz, oq qog'ozga
tökülgen köz nurlarım, koşuk bulup cerenglegen şerlerim. Rahmet kattokan. Hamasını camlap, koşuk bulgenlerin alakıda kitap, doğumlu, tuttu beşte kitap ki yeteydiğen mehnetlerimi samarasını çıkaramayan, fakat vasıtaçımız halas biz. Yazışımız gerek halas biz. Hiç kaçan Feruz Bey, bana o meniki demegen ben. Demeyim ben. Demegen, ben vasıtaçımı halas. Kuda menge şu könümge saladı, ben kağıtge çüremen bu halt ki, adamlar ki. Aka kattakon rahmatlarga. Xudo xohlasa nasib bo'lsa yanagi o'sha yaxshi yangiliklarda intervyular qilish bizga nasib etsin. Farzandlaringiz rohatini ko'ring. Alloh har doim madadkor bo'lsin barchamizga. Sizga umuman shu suhbatga rozi bo'lganingiz uchun va mana bir-biridan go'zal she'rlar kuylab aytib bergan uchun kattakon rahmat aka. Salomat bo'ling. Men ham shunaqa niyat qilaman. Yana değerli ben özüm nima deydi pozisyamda özüm üslubumda hiç qachon nolmadım. Lekin yaxshi niyat bilan keyingi suhbatimiz özümü xonadonimda aytganimdek uyimda bo'ladi. Xudo xolasa, xudo xolasa. Biz ham shu barcha muxlislar bilan nasib bo'lsa shu duo qilamiz chin dildan. Keyingi suhbatimiz aytganingizdek o'zim istihola qilib ayta olmayotgandim. O'zingizni o'z uyingizda shu poytaxtdagi o'zingizni uyingizda bo'lib o'tadi xudo xolasa deb niyat qilamiz. Rahmat kattakon. Yaqin do'stlarimni men Toshkentda mana necha yildan beri juda ko'p nima deydi Toshkentda yaxshi kunlarda, quvonchli kunlarda qatnashdim. Eng katta Toshkentda to'yxonasida elga dasturxon yozib to'y qilganda butun respublikada meni do'stlarim, muxlislarim, tanishlarim, jigardan ziyoda bo'lib ketgan do'stlarimni katta-katta dasturxonlar yozib, otlar choptirib to'ylar qilib qilishlik nasib qilsin, xudo xolasa hamma yaxshi kunlarimiz. Men doim sizlarni yaxshi ko'raman. Doim o'sha qo'limdan kelganicha sizlarni xizmatingizda doim sizlarni oldida hazirlanaman. Rahmat kattakon. Rahmat aka. Rahmat.